Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachi. Albatta, Qo'qon mashina bozoridamiz. Ha, undan tashqari Hyundai, Kia, Bongo avtomobillardan ham qo'shib-qo'shib syomka qildik. Yo'qsa bir donada like bosib, kanalga birinchi o'rinda obuna qilib qo'yinglar. Mana shunaqa gurzuv avtomobillarni pervochirda yangilaridan, eski videolardan, bas, yangi videolardan, ya'ni Afsona TV kanalidan ko'rishingiz mumkin. Variantga mossangiz bo'ladi. 5000 dollarga ham Mercedes sotib olsangiz bo'ladi. Qimmatidan so'raganlarga qimmatidan, arzonidan so'raganlarga albatta arzonidan syomka qilib sizlarga ko'rsatamiz. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar. Videorolikimizni boshladik. Barchamiz uchun kerak bo'ladigan ma'lumotlarni berishda harakat etyapman, ya'ni davom etyapman. Sizlarga tungi fon xizmatlarini taklif etamiz, akalarimiz. Sizlar istagan holatdagi tungi fonlarni yasashib, uylaringizga o'zlari borib o'rnatib beradi. Albatta, pastda nomerlar bor. Ash nomerlarga qo'ng'iroq qilib, xohlagan joydan, ya'ni O'zbekistonning xohlagan joydan qo'ng'iroq qilib, o'rnatishingiz mumkin. Akalarimiz zakazlarni qabul qilishni boshladi. O'zbekiston bo'yicha yetkazib berib, o'zlari o'rnatib ham beradi. Afsona TV'dan chiqdi desanglar, albatta skidka. 2014 yilda ishlab chiqarilgan Changan avtomobili, dubl kabinalisi, tentka ruxsati bor, i bort 2 metrlisidan. Metani bormi? Bor. Metani bor, 100 talik. 69 talik motorda? 69 talik motorda. Kraska qanaqa ekan bunda? Kraska narigi tomonidan. Narigi tarafida? Tak. Balonlar bu o'zinikimi aka bu? Yo'q, GoForum. O'sha o'ziniki emas aka. 14 balonmi? Orqasi ham yaxshi baloni. Qancha yurgan? 167 ming. 167 ming yurgan prostoy motor, magnetofon i mexanika. Minnum poli chexola bo'lgan. Endi bitta chexol qilib olsangiz, yana ham yaxshi bo'ladi akalar. O'zlaringa moslab olasizlar. Albatta, endi chexolda arzimagan pulga beradi. 5000 6000 dollarga mashina olib turib, men chexol qo'ymasa, uyatam bo'ladi. Mana qiziq bo'lsa, qo'ng'iroq qilinglar, kelishinglar. 100 marta gapirgandan 1 marta kelib ko'rib, mingan yaxshi ekanlar. 100 talik metam, nechta talik bu? 3 talik, 3 talik. 100 talikmi? A bu 400 ular bo'lmasa ki. 300. Ha, 300. 300 km yuradi. 5 motor, motorli. Ha, 5 motor. Uni ham qo'shib beramiz xolasa. Bo'ldi. Xohlasalaring 69 talik motorni ham qo'shib beradik. Hozir 5 motor. 2 metr 1,5 tonni ko'taraveradi. Tepasi olinadi. Ha, tepa yig'ishtiriladi. Bog'lib olinadi. Shunday chiqadi, suqma. Ha, suqmami bu? Ha. Ha, ha, u. Bunga suqilgan ekan, ha? Bo'ldi. Xohlasangiz bort o'zidan yurishingiz mumkin, chunki bularga tentga, bortga ruxsat bo'lgan hammasida. Rasul qo'shtirmagan sekinlar aka. O'zim radnoyda ekan. Metan ustunovka bo'lgan, bu yoqda metanni bemalol zaparabga qilsangiz bo'ladi. Qiziqqanlar qo'ng'iroq qilinglar. Mashina o'zingiz min yurgansizmi aka? Tirichilik emasda bu, to'g'rimi? Tirichilik emas. Yo'q, yo'q. Changang so'raganlar bo'lyapti, endi syomka qilyapmiz, lekin bozorda yo'qligi hisobiga syomka qilib, uspet qilmayapmiz. Nechi pul narxi aka? 7000 kam. 7000 dollar kami bor. Naqdga qancha beramiz? 6000 puli bor chiqsinmi? Saniyman degan. 6.5. 6.5 ming. Plus minusini qilib beramiz. Telefon nomer? 91lik 286 18 11 mos motor karobka yaxshimi? Yaxshi. Ovoz chiqmaydi orqa mosdan, ha? Orqa mosdan ovoz chiqmaydi ekan. Qiziq bo'lsa aloqaga chiqinglar. Kelishtirilgan holatda bu avtomobilimiz sotiladi. Mana ko'rinishlari. Qayerdagi aka mashina? Ha? Qo'qon tumanidagi, ha? Bo'ldi aka, hop. 2010 yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Starex yana bittasi. Bu dublmi aka bu? Ya gurzavoymi polni? Dubl ekan da bu ham, ha? Chunki orqasida metani bor-ku. Motor qanaqa buni? 126 talik motor. Metan qo'yilgan o'shanga. Sidinalar qizidi, mexanika, konditsioner bor. Litr paket. Yustalik ya kim etan? 120 talik. 120 talik katta ekan, o'shuncha. Bu qoladi bu aka. Ketib qolmasin nima syomkada aka. Aytib qo'yek. Zapaska bormi tagida? Yo'q, zapaskasi. Shu holatda xullas. Qiziqida qolarga, ha? Kraska? U yoqdagi ishda bor, ha? Strashniy emas. Qirilgan xolos. Mana hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilinglar. Narxini kelishtirib beradi akamiz.
Minaman degan akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Kelishtirib beray. Bu yoqda ozgina kraskasi bor ekan. Nech pul endi aka narxi? 12 ming dollar. Metanda qancha yuradi? 200 km. 200 km yuradi. 1,5 tonna yuk oladi bemalol. 12 ming dollar kami bor. Qancha qilishdi aka? 10 ming qilishdi bemalol. 10 ming qilishdi bergingiz yo'q. Qo'shilsa yuradi, ha? Telefon nomer? 91 lik 153 553 153 0763 0763 raqamiga qo'ng'iroq qilinglar. Mana tayyor metani bilan rasxod qilmaysiz akalar. Xohlasangiz metani pastga qo'yib oling. Yo kichkina nimadan terib, to'g'rimi? Endi bu ko'p yurishlik uchun shunaqa qilingan. Barchamiz uchun kerak bo'lgan do'kon temir darvozalardan ko'rsatishda davom etamiz. Xohlagan turdagi, xohlagan razmerdagi darvozalarni yasab beriladi. 21 asr talabiga to'liq javob beradigan darvozalarimiz, eng sifatli va eng hamyonboblari. Arzonidan ham yasab beriladi, qimmatidan ham yasab beriladi. Sizlarning zakasingizga binoan O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish dastavkalari bepul. Undan tashqari 5 ta davlatga ham dastavka qilib berish ichida. Albatta, Afsona TV'dan chiqdi desalaring, siktalarini qilib beradi. Pastdagi nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlaring mumkin. Telegram, WhatsApp, Imo bo'yicha ham bor. Albatta, oldindan to'lov 3dan 1ini to'lasangiz bo'ldi. Bo'ldi. Qayerdagi aka bu? Qo'qonda. Qo'qonda mashinasi. Barterga bormi? Yo'q, barter. Variantga ham yo'q. Faqat narxga. Qancha turadi chiqsan aka? 11, 11 yo'q. 10 tepasida ekan-da. Xo'p, hurmatli obunachilar, Kia Bongo minaman deganlarga mana 1 tonna 200 ligidan Qo'qon mashina bozoridan chiqib qopti. Tayyor ham balantidan. Yili nechchi buni? 17. Yangisidan so'raganlar uchun, ha? 16 ga 17. Orqasida joy yo'llik hisobiga, bort uzunligi ham 3.40 ligidan. Oldi risolli, zavodskoy roli glovkasi bor, airbaglar, multirol albatta. 33 tanlik aka bu? 33 tanlik konditsionerlargacha bor. Rol qiziydi, sidina qiziydi, bakoy qiziydi. Mana bu yerdan ko'ryapsizlar, qo'shimcha funksiyalari ham bor. Elektro paket. Qolgan joyi o'ziniki radnoy ekan, ha? Endi tiniq ekan, balonlari ham yaxshi ekan. Balonlar yangi. O'sha 100 tanlikmi bu? 110 ta. 110 talikdan 2 ta. 2 ta. Endi shunaqa qo'ymasangiz ham bo'lmaydi, kattadan mashina. Mana balonlari. Balonlar. Ramalarni ko'ringlar, mana ramaga ancha farq bor. Buzoq qo'shtirilmagan, ha? Hozir aka. Radnoy. Zapasga qo'shilmagan. Yo'q, zapasga tushmagan joyi. O'sha tushmagan ekan-da. Nima bu holat, nima bu aka? Hech bu yas buni. O'sha. Qo'nqasi, hamma yo'q joyida. Nechta tonna bosyapsiz endi, brat? 3,5 tonna, 3 tonna. 3,5 tonna ko'taryaptimi? 5 tonna yetkazib. 5 tonnagacha ko'taradi. Hurmatli obunachilar, 5 tonnagacha ko'taradi deyapti, lekin 3,5 tonna yukladim deyapti. Bongo avtomobili. 1 tonna 200 ligi. Narx qancha? 19,5 ming, yili 18, 19,5 ming, 17,18 mi? 17,16. 17,16. Ha, 17,16. E? 16'ni 16. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Men 17 ko'rdim deb o'ylayapman-da. 16 ga 17. Ha, 19 ming narxi aytilyapti, lekin kami bor, tushirib beramiz. Qancha atrofda chiqsin aka, narx puli bor odam? 18 ga atrofida. 18 ming atrofida chiqishaveradi. Telefon nomeringiz? 90. 90 lik 303 303 2555. 2555 raqamiga chiqishaveradi. Qayerdagi mashina? Farg'ona. Farg'ona mashinasi, motor, mos karokalar yaxshimi? Yo'q. Uyaltirmaydi aka, ertaga xudo xolasa. Minaman deganlar, izlab yurganlar bo'lsa, shunga qo'ng'iroq qilinglar. Mana tayyor mashina ham mayda qo'yilgan. Ham gaz ham qo'yilgan, yangi gaz balonlar qo'yilgan. Mayda qo'yilgan ekan teng bo'lib. Metallar bor, balonlari yangi holatda. 3,5 tonnani o'zim bosib yurganman deyapti akamiz. Qo'qondikimi aka bu? Yo'q, Farg'ona. Farg'onangi deysiz, ha? Mashinaga bateriya yo'qmi? Naqa ekan-da faqat, ha? Xo'p. Xo'p, xuddi shuni rangida faqat kapalaklisi 1 tonna 200 avtomobil, ya'ni Kia Bongo avtomobili. Yili 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Tak, zavodskoy risol qo'shtirilgan, o'zi zavodda qo'shtirilgan. Bort uzunligi bunda
orqasida joyi bor hisobiga bort uzunligi 320likdan bo'ladi. Ya'ni orqada joy yo'q bo'lsa 340 bo'ladi. 33 tali motorda mana. Bakoylari qiziydi bunda ham rul, kondisionerlar bor, sidina ortada bar, orqasida joy, rul regulyovkalari, elektro paketlari bor mana bu yoqlarda. Rul regulyovka qilsangiz bo'ladi. Lumlar o'ziniki radnoy. Mana 13. Radar bor, video registratori bor. Kraska qanaqa aka bunda? Toza. Toza kraska. Balular yangimi? Nech tonna bosgansiz aka bunga? 2.5 tonna bosiladi. Bu kapalakli rushnoy ekan-a. Qo'lda tushirib o'tiramiz ekan-a. Zapaskalar bor buni. Qayerda ko'tarinchi aka? Bu 120 talmi bu? Ag'ancha. 120 talikda ikki o'yam. Resol qo'shtirgan ha bitta. Resol qo'shtirgan aka bitta. Bo'ldi. Bitta talikda. Qatib kirib bitta talikda men shunaqasini qilib ko'rmaganman. 12.5. Qatib kirib bitta talikda. Mana monokartaga 16000 deyapsiz. 13 ta 16000 so'rayapsiz. Kami bor. Qanchani ko'rdi aka bozorda? 14000 dollar ko'rdi. Bergaysiz yo'q. Qo'shilsa yuradi 14 ga. Dokumentida muammo yo'qmi axir? Telefon nomeringiz? 91. 91 lik 737 89 85. 89 85 ga qo'ng'iroq qilish o'radi. Qancha yuryapti aka metanda? 350. 350 ikkita yuradi. Yuki bilan da, to'g'rimi? Yuki bilan. Qayerdagi bu? Bog'dod. Bog'dod mashinasi. O'zimizda Bog'dod mashinasi, hurmatli obunachilar, kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Udar bo'lib, kalta yeb, avariya bo'lgan joylari kraska. Yo'q anaqasi ham. Xo'p. Mashinaga kvartira ham yo'q. Naqd pulga faqat, ha? 2008-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Portier avtomobili. Bu nima balo, kosmetika qilinganmi? Bo'ldi, hozir guruhga davom. O'sha guruhga tashlayman. Ushanch tiniq turib turganda, aka. Metallari bor. Motor o'zinikimi? 26 talik, ha? Elektro paketlar. Qancha yurgan? 84 mil yurganmi? Turgan mashina. Ha, turgan mashina. 84 mil yurgan joyda turibdi. Xaladennik bo'lgan oldin. Hozir ham xaladennik. Ishlaydi, meni. Ishlaydi. Xaladenniklar ishlaydi ekan mana. Kanisini endi xaladennik ishlatganda birga ishlaydi. Elektro paketlar. Ye, roller glovkasi, metallari bor 100 talik. Balon holatlari. -20. Polni kraska bo'lgan, kosmetika bo'lgan. Ikkita zapaska balon bor, resurs qo'shtirilgan bir donadan. Shtob yukka moslangan. Orqasi. Bort uzunligi 285likdan 1 tonnalik. Bu yoqda ham eshiklari bor. Nech pul endi aka bu narxi? 12.5 deyapmiz. 12.5 ming dollar. Kami bor. Qanchani ko'rdi aka? 10500 ni ko'rdi. 10500 ni ko'rdi. Bermadingiz? Yo'q, bergan. Mo'jal 11 mi aka? Baland. 11 dan baland. 11 tepasiga chiqishadi. Variant bormi? Variant yo'q. Bank bo'lishadi. Cheriz bank bo'laveradi-a? Bo'ladi. Mashina bo'lsa-chi bir barter qilib, chiroyli qilib kelishib qolsangiz. Kam yurgan Lacetti 18 kerak. Kam yurgan bo'lsa Lacetti olaverasiz. Barter qilinaveradi. Plus bizning kelishib olasiz. Kamroq yurgan bo'lsa bo'ldi. Telefon nomeringiz? Ha, motor ochilmagan bo'lsa bo'ldi. 90lik 567-1903. 90lik 567-1903. 03 raqamiga aloqaga chiqishaveradi. Hozir motorda rasvot yo'q aka. Yo'q, motor ochilmagan. Ochilmaganmi? Ochilmagan. Qayerdagi mashina aka?
Dang'aran mashinasi. 1 tonna bemalol bosib yurgansiz. Endi 2 tonna 2 yarim tonna ko'taradi buni bilamiz. Bo'ldi. Orqa mo'ston va chiqmaydi. Motor korobkalari yaxshi. Mashinani yurmagan mashina. Dalniga yurmagan bu aka. Bo'ldi aka, bozoringiz